Assalomu alaykum. Qibray Leo Garden olma bog'ining erta pishuvchi iyun go'zali nokini oldida turibmiz. Iyun go'zali noklarimiz mana terim holatiga keldi, xudo xolasa. Shakar shirinligi, ko'rinish jihatdan terimga tayyor. Xudo xolasa terim jarayonlarini ham billalashib sizlar bilan terim jarayonlarini tomosha qilamiz. Mana iyun go'zali erta pishar noklarimiz. Siz muxlislarga qaynoq-qaynoq shirin-shirin mahsulotlarimizni doimo ulashib qolguvchi Leo Garden olma bog'i.